Assalomu alaykum kunuz muxlislari. Ramazon oyi munosabati bilan tashkil etayotgan suhbatlarimizni davom ettiramiz. Til ne'mati Alloh taolaning bandasiga bergan eng buyuk ne'matlardan biridir. Ammo afsuski jamiyatda o'sha til bilan bog'liq turli xil ko'ngilsizliklar yoki til ofatlari ko'zga tashlanadi. Ularning ichida g'ibat va fahsh so'zlarni so'zlash juda ham keng yoyilgan desak mubolag'a bo'lmaydi. Ayni shu illatlarni muolajasi islomda qanday? Mazkur mavzuda so'z yuritish uchun Toshkent shahri Xo'ja Olambardor jome masjidi imom xatibi Rahimberdi domla Rahmonov bilan uchrashdik. Assalomu alaykum domla. Va alaykum assalom. Domla, ko'cha-ko'yda yurganimizda, bozor uchardi, hattoki mana o'sha o'zaro munosabatlarda hazil-huzul bilan ham kishilarni bir-biriga bir fahsh so'zlar so'zlashi yoki ayniqsa o'sha ayollarimiz yoki tengdoshlar ham bir-birini g'ibat qilish holatlari juda ko'p uchraydi. Lekin bunga aksariyat negadir jiddiy e'tibor bermaydi. Bu juda oddiy holatdek qabul qilingan. Islomda bilamizki, har bir illat, nima masala mavzu borki, inson hayoti bilan bog'liq narsalar barchasiga yechim bor. U muolaja qilingan. Shu til ofatlari o'zi nima? Mana bugungi suhbatimizning mavzusi mana shu g'ibat va fahsh so'zlar islomda qanday muolaja qilinadi? Bismillahir Rohmanir Rohim. الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أولاً بار تكليفي چون طالب جان رحمت مخترم مخلص لرمز بلن سعادت لي دم لرده آيلرنين سلطان بولمش رمضان شريف آيده الله تعالى ديدارنا نصيب اتگنگه شكرانه لرمزنا qabul aylasin. Yuqorida siz aytganingiz kabi til avvalambor Allohning bandasiga bergan ne'mati. Alloh taoloning mahluqotlar orasida inson zotiga bergan eng katta inoyati bu til ne'mati. Inson yagona gapiruvchi mahluqot. Til ne'matiga muyassar bo'lgan mukarram zot. Mana shu tilimiz bilan kalimai iymonni aytib musulmon bo'lamiz. Birgina yanglish tilimiz bilan iymon halqasidan chiqamiz. Inson tili bilan insonning ko'nglini tog'day qilish mumkin. Inson birgina tili bilan bir insonni yer bilan yakson qilish mumkin. Insonni adabi, axloqi qay mavqeda uni daraja topganligini ikki og'iz so'zi bilan bilsak bo'ladi. Yoki ota-onasi unga nima bera olgan, ustoz, murabbiylari nima bera olgan, u qaysi darajaga yeta olganligini ikki og'iz so'z bilan bilish mumkin. Payg'ambarimiz alayhissalom amakilari Abbos ibn Abdul Muttalibga "Yu'jibuni jamaluk, sizni ko'rkingiz meni ajablantiradi" dedilar. "Wa ma jamalur rajul ya Rasululloh, kishining ko'rki nimada ey Allohning rasuli" dedilar. Shunda Rasul akram alayhissalom "Lisanuhu, uning tili" dedilar. Insonni tashqi ko'rinishidan ko'rki, husni jamoli chiroyli bo'lishi mumkin. Lekin insonda shirin zabon bo'lmasa, xush kayfiyatli muomala bo'lmasa, bu insonning ko'rki albatta e'tiborga olinmaydi. Tilimiz bilan biz Qur'on o'qiymiz, istig'forlar, tavbalar qilamiz, Alloh taologa yaqin bo'lamiz. Til bilan inson yer yuzini barbod qilish mumkin, oilalarni vayron qilish mumkin. Rasul akram alayhissalom payg'ambar bo'lganlaridan keyin atrof mamlakatlarga maktublar jo'natdilar va jumladan Hiraqlga maktub jo'natdilar. Maktubning nihoyasida "Men sizni jannatga da'vat etaman" degan jumlalar bor edi. Hiraql o'z o'rnida Rasul akram alayhissalomga javob maktubini yozdi va mana shu maktubda oxirgi jumlada "Ey Muhammad, sen meni jannatga da'vat etibsan, do'zax qayerda" degan mazmundagi so'zni yozgan ekan. Endi qarangki, bu haqoratomuz yoki bir Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni e'tiborga olmagan holda yozilgan maktubga Rasul akram alayhissalom g'azablangan holda yoki jahllari chiqqan holda muomalalarni buzishlari mumkinmidi? Lekin Rasul akram alayhissalom tilga e'tibor berish borasida bizga mumtoz edilar va ajablandilar, hayratlanib aytdilarki, "Subhanalloh, fa aynal layl iza ja'a an-nahar?" Subhanalloh, tong otsa tun qayerda qoladi dedilar. Qarang, bu ajoyib bir nafosat, go'zal bir ibrat. Shuning uchun azizlar, insonning odatda tilining yo'nalishi buziladi qachonki g'azab kelsa, jahl kelsa,
uning kayfiyati buzilsa. Lekin mo'min odam qanday holatda bo'lishidan qat'iy nazar, uning tilidan noloyiq so'z chiqmaydi. Rasul akram alayhissalom aytadilar: "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khayran aw liyasmut." Kim Allohga va oxiratga iymoni bo'lsa, gapirsa yaxshi gapni gapirsin, bo'lmasa jim tursin dedilar. Qarangki, Rasul akram alayhissalom bizlarni faqat yaxshi so'z aytishga, ibratli so'z aytishga, insonparvar, dilkash so'zlarni aytishga buyurmoqdilar. Insonning tili gohida qilgan yaxshi ishlarini, amallarini, savoblarini xabata bo'lishiga, bekor bo'lishiga til ham sababchi bo'lib qoladi. Tili bilan minnat qiladi, qilgan savobi ketadi. Tili bilan g'ibat qiladi, savobi ketadi. Hattoki o'zining savobini g'ibat qilingan odamga beriladi. Bir odamning sha'niga bo'xton qiladi. Butun nomayi amolidagi ajrlar yuviladi. Rasul akram alayhissalomning huzurlariga kelib bir ayolni maqtashdi. Kechasi bilan ibodat qiladi, kunduzlari ro'zador, ibodatda tengi yo'q, lekin bitta aybi bor, tili bilan qo'shnilariga, boshqalarga azor beradi deyishganda Rasul akram alayhissalom hiya finnar dedilar. U ayol do'zaxiy ayol dedilar. Ramazon-i sharif oyi bu bir oylik maktab. Ro'zador bo'lgan holimizda nafaqat yemoq ichmoqdan, ayni paytda tilimizning illatlaridan, tildan sodir bo'ladigan xatolardan juda ham tiyilishligimiz kerak. Sarvari koinot lam ub'asla anan deya marhamat qildilar. Men la'natlaguvchi bo'lib yuborilmaganman deganlar. Tosh bilan urgan, badanlarni qonatgan, tosh bo'ron qilgan xalqni haqqiga duo ibodat qilmadilar. Balki o'zlaridan o'zlarini shikoyatini qildilar. Parvardigor, Allohumma inni ashku da'fa quvvati. Parvardigor, quvvatimni zaifligidan shikoyat qilaman. Va qillati hilati, tadbirimning ozligidan shikoyat qilaman deb qarang, bir go'zal bu ibratni Rasulullohning tillaridan yomon la'natlaguvchi so'z chiqmadi. Mana gohida ba'zi bir ota-onalar o'z farzandlarini so'kadilar. Eshak, mol yoki bir ahmoq deb hayvon deydi. Qanday qilib odam o'zini farzandini haqorat qilish mumkin? Rasul akram alayhissalom aytadilar: "Ad-du'a 'alal avlad yurisul faqr." Bolaning haqqiga haqorat ota-ona tarafidan yurisul faqr, faqrlikni keltirib chiqaradi. Agar ota-ona o'z farzandini ha deb haqorat qilsa, kelajakda mana shu bolani biri ikki bo'lmaydigan zaif, nochor, notavon bo'lishiga sabab bo'lib qoladi. Ota-ona bir-biri bilan birovni farzandlar oldida g'ibat qilmasin. Ota-ona bir-biri bilan baqirib gapirmasin. Gohida insonning tilidan sodir bo'ladigan shunday bir ulkan gunohlar borki, hattoki bu tilning oqibatida qilingan gunohni sababidan o'sha odamning go'shini yeyish bilan barobar deb keltirilgan. U ham bo'lsa insonning tilidan sodir bo'ladigan g'ibat. G'ibat insonning yo'qligida uni aybini gapirish. Haqiqatan u odamda shu ayb bor. Kamchilik bor. O'sha nuqson bor. Nafaqat biz bilamiz, o'zgalar ham biladigan ayb. Ana o'sha bor aybni u odamning yo'qligida gapirish bu g'ibat bo'ladi. Endi yo'q aybni gapirish bu bo'xton va tuhmat bo'ladi. Azizlar, g'ibat g'ibat qilingan odamning go'shini yeyish bilan barobar. Alloh taolo Qur'oni Karimda marhamat qiladi. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhih. Birodaringizni go'shini yeyishni xohlaysizmi deydi Alloh taolo. Ya'ni g'ibat qilgan odam g'ibat qilingan odamni go'shini yegan bilan barobar bo'ladi. Muhtaram azizlar, eng katta tilimizdan sodir bo'ladigan illat bugun g'ibat. Gohida ko'ramiz, o'qimishli, tuzuv bir e'tiborli odamlar ham, gohida erkaklar ham bir davrada o'tirib, o'sha odamning yo'qligida uning qilgan aybi nuqsonlarini gapirib, dasturxon qilib, bir-biriga g'ibat qilib o'tirishligi, ayniqsa mana shu Ramazon kunlarida tushunishimiz kerakki, nafaqat u g'ibat shunchalar ulkan gunohki, g'ibatning atrofida o'tirganlar ham, quloq solib o'tirganlar ham o'sha gunohga agar indamasalar, e'tiroz qilmasalar, bu yerda g'ibat bo'layapti deb turib, ularni to'g'ri yo'lga boshlamasalar, shu davrada o'tirganlarning hammasi birdek gunohkor bo'ladi. Hasan va Basriyning huzurlariga
bir odam kelib, falonchi sizni juda bir davrada g'ibat qildi deganda kim u deb o'sha odamni aniq bilib olib, shogirdlaridan bir laganda xurmo jo'natib yuborgan ekanlar. Va aytirgan ekanlarki, menga kelgan ma'lumotga qaraganda meni siz xo'p g'ibat qilibsiz, meni sizga minnatdorchilik tarzida tuhfamni qabul qiling deb. Ya'ni u odam g'ibat qildi. G'ibat qilgan odamning savobi, ajri albatta g'ibat qilingan odamga o'tdi. O'shaning mukofoti tarzida bu kishi bilgan hollarida xurmoni ehson qilgan ekanlar. Imom Shofiyiy aytadilar. Agar g'ibat qilishligim mumkin bo'lganda edi, men onamni g'ibat qilgan bo'lardim. Chunki mening savobimga qilgan yaxshi ishlarimga o'tib ketishligi haqli bo'lgan, qo'lga kiritishligi haqli bo'lgan inson albatta meni onam deydilar. Alloh taolo mana shunday bir ulug' damlarda tilimizni g'ibatdan, tuhmatdan, yolg'ondan, chaqimchilikdan, jumla tilimizdan sodir bo'ladigan illatlardan o'zi saqlasin. Domla, hozir yana bitta bu nima deydi, axborot asrida katta bir muammo paydo bo'lgan. G'ibat va fahsh so'zlar so'zlash axborot texnologiyalari vositasida amalga oshirilyapti. Buni qanday muolaja qilsa bo'ladi? Bugungi kunda internet tarmog'i, ijtimoiy tarmoqlar rivojlanib ketdi. Gohida mana ba'zi bir roliklar beriladi yoki bo'lmasa yaxshi bir ahli ilm ulamolarimiz ham suhbatlar qilishadi yoki yaxshi bir material maqola berilsa, uni tagidan turli xil kommentariyalar yozib, sharhlar yoziladi. Kerak bo'lsa, o'sha maqola yozgan yoki shu rolikda suhbat qilgan odamning sha'niga u odamni o'zi ko'rmagan, bilmagan, u odamning ichki dunyosidan xabari yo'q, u qanday holatda faoliyatidan biror marta ro'parasiga kelmagan odam qanday qilib uning sha'niga noloyiq gaplarni yozishlik mumkin bo'ladi? Virtual holatda yozilgan haqorat ham o'sha odamni oldida qilingan haqorat bilan barobar. Bu g'ibat, bu tuhmat. Internet tarmog'ida muxlislar davrasida sharh yozib, o'sha odamning sha'niga noloyiq gaplar aytayaptimi? Albatta bu tuhmat yoki bo'xton qanchalar gunoh bo'lsa, u odam o'sha yozgan sharhi bilan o'zi bilib, ko'rmasdan, gaplashmasdan mana shunday gunohga sazovor bo'ladi. Shuning uchun bu katta internet tarmog'idagi maydonda boshqalar ham ko'ryapti, eshityapti. Inson odobini saqlash kerak. Gohida ba'zi bir yurtdoshlarimiz mana shu holatda o'zini odobini saqlashni sal esdan chiqarib qo'yadi. O'sha odamni oldiga borganda balkim tiliga gap kelmasligi mumkin. Juda bu yoqda balkim ba'zi birlar o'zini taqvodor qilib ko'rsatadi. Kimlardir o'zini bir haqdor qilib ko'rsatadi. Juda to'g'ri haqiqatgo'y qilib ko'rsatadi. Lekin o'sha odamning sha'niga, o'sha maqola yozgan odamning sha'niga noloyiq so'zlarni orqadan turib virtual tarzda uni yozish ham bu albatta uning o'ngida shu ishlarni qilish bilan barobar bo'ladi. Mazmunli suhbatingiz uchun sizga katta rahmat, tashakkur. Inshaalloh bu chiroyli bir an'ana bo'libdi. Alloh taolo manfaatli aylasin. Sizlarni ham olib borayotgan faoliyatingizlarga Alloh taolo bundan da ziyodalikni nasib aylasin. Rahmat, tashakkur. Salomat bo'ling.